Mana azizlar, men yangi ixtiroim, ya'ni bu aqlli hassa bo'lib, hozir men sizlarga tanishtirib ko'rsatamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, bu aqlli hassamiz masofani 2 metrdan aniqlaydi. Mana. Mana ko'rishingiz mumkin, to'siq yo'q. Hozir men sizlarga ishlatib ko'rsataman. Mana endi hozir buni ana bu to'siqqa ishlatib ko'rsatamiz. Mana bu to'siq bor yo'qligini aniqlab beradi. E'tiboringiz uchun rahmat.